Joriy yilning 14-yanvar kuni Qarshi tumanida sodir bo'lgan mudhish jinoyat haqida tarqalgan xabarlar ko'pchilikda turli savollarni keltirib chiqargan bo'lishi tabiiy. Avvalambor holat ishtirokchilarining ijtimoiy ahvoli, yoshi va oilaviy muhiti turli savollarga yo'l ochdi. Biz ham shunday savollarga javob olish maqsadida ayblanuvchi yashagan manzilda bo'ldik. Qo'ni-qo'shnilar bilan suhbatlashdik. Dugana hech kim degan olmasdi. Juda og'ir tabiatli, juda ham yaxshi ayol edi. Bunday voqea bo'lmasa, agar juda ham xafa bo'layotgan manda shundan. Nima unday voqea bo'lib qoldi? Er xotin ham tipog'ida unday anomas ichiydi. Biror marta mahallaga bizga nonimiz yo'q, oshimiz yo'q chiqmaydi. Xo'p, uyiga bo'lgandir bir narsa uni bizlarga xironga. Mana bizlar bolalarimiz Rossiyaga borib, kelib uylandi. Lekin shu bolalar shu onaning imkoni bilan, otaning imkoni bilan o'zlar tirbanib, sherga uylandi. Guvohi bo'lganingizdek, ayblanuvchi ham, jabrlanuvchi ham oq qorani tanigan, nuroniy yoshdagi, quda andali odamlar. Qo'shnilar ta'kidlaganidek, biror marta ko'cha-ko'yda janjal to'polon ko'tarib yurmagan. Hattoki jabrlanuvchining bir necha oy muqaddam turmush o'rtog'i bilan janjallashib, singlisining uyiga ketib qolgani ham oila a'zolari tomonidan sir tutilgan, ya'ni uydagi gap ko'chaga chiqarilmagan. Biror kishi ham shu oilada janjal bo'lyapti degan xabarni bizga aytishmagan. Shuning uchun ham biz bu oilani tinch oila deb o'ylab yurganmiz. Ayrim paytlarda yangi singillarniki ketardilar. Shuning uchun ham biz sabot yangani bunday ketib qolgani xuddi shunaqa holatda bo'lsa kerak, singlisidan xabar olgani ketgan bo'lsa kerak deb o'ylaganmiz. O'sha kuni ayblanuvchi rafiqasini uyiga qaytarish uchun qaynsinglisining uyiga, Qarshi tumaniga boradi. Qashqadaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining dastlabki ma'lumotlariga ko'ra, spirtli ichimlik iste'mol qilgan er yuzaga chiqqan janjalda rafiqasi va qaynsinglisiga pichoq bilan hamla qiladi. Ularga og'ir tan jarohati yetkazadi, so'ng esa o'zini o'ldirish maqsadida qorniga pichoq sanchadi. Afsuski, qaynsinglining hayotini saqlab qolishning imkoni bo'lmaydi. Er va xotin esa ayni damda shifoxonada. 14-yanvar kuni kech soat 20:35 atrofida bizning Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Qashqadaryo filialiga xizmat tanish ayol kishini olib kelishgan qarindoshlari tomonidan bemorda qo'yilgan tashxis qorin oldi devorida qorin bo'shlig'iga sanchib teshib o'tuvchi katta hajmdagi jarohat, oshqozonni katta jarohati, ingichka ichak to'liq uzilishi, ingichka ichak tutqichlarda ko'plab jarohatlar, taloq jarohati, ichki va tashqi qon ketish agonal holatda operatsiyaga olindi. Hozirgi vaqtda ahvol o'rtacha og'irlikda, biz reanimatsiya bo'limimizda davolanmoqda. Mazkur holat yuzasidan viloyat ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati tomonidan sektor rahbarlari, mutasaddi idoralar, imom xatiblar, har ikki tomonning oila a'zolari, mahalla faollari ishtirokida muhokama yig'ilishi o'tkazildi. Yig'ilishda fojiani yuzaga keltirgan sabablar tanqidiy ruhda muhokama qilindi. Endi qaysi so'z bilan aytishni bu takror aytolmaysizmi bu? Shuncha bir ochishchasiga bir muhokama qilaylik dedik-da, bu holatlar juda ham ko'p bo'ladi. Tadbirlarni qilayotibmiz, dekabrda yangi yil oldi. Eng Qashqadaryoda yo'qolish. Albatta, uydagi gapning ko'chaga chiqishi ba'zida odatlarimizga soya soladi, biroq oilaga yaqin qarindosh urug'larning oilaviy muammolarga tomoshabin bo'lib turishi, o'z vaqtida tegishli choralarni ko'rmasligi esa mana bunday fojialarga zamin yaratishi ehtimoldan xoli emas. Balki arazlab ketgan ayol haqida vaqtida xabar berilganida yoki bo'lmasa, mahallasida uzoq vaqt yashab qolgan begona fuqaro o'sha mahalla mutasaddilarida xavotir uyg'otganida, yoshi bir joyga borgan er jinoyatga qo'l urmagan, bir umrli jufti haloli shifoxonada hayot bilan kurashmagan bo'lardi yoki bo'lmasa opasiga bag'rini ochgan singilning umri zoyi ketmagan bo'lardi.